Xiva xonining 100 ming dollarga baholangan maktubi. Manba: daryo.uz. Xiva xonining Angliya bosh vaziriga yozgan maktubi Hijriy 1263, milodiy 1885-yilga tegishli bo'lib, unda ikki davlat o'rtasida do'stlik aloqalarini yanada mustahkamlash, savdo-sotiqni rivojlantirish va boshqa sohalarda hamkorlik qilish ifoda etilgan. O'zbekiston matbuot va axborot agentligi ana shu maktub haqida hikoya qildi. Xon ushbu maktubni o'zining mulozim navkarlaridan bo'lgan Mahmud Niyoz orqali jo'natib, navkar Angliyaga qaysi davlatlar orqali borishi ma'lum qilinib, shu davlatlar mulozimlaridan navkarning bexavotir o'tishini xon iltimos qilgan. Farsi tilda bitilgan bu maktubni o'rgangan amerikalik bir sayyoh bu hujjat uchun 100 ming dollar taklif qilgan edi. Lekin bu bebaho hujjat uchun Xiva xonligi arxiv hujjatlari nomli fondda saqlanmoqda. Ayni vaqtda mazkur fondda saqlanayotgan noyob hujjatlar 1268 yig'ma jilddan iborat bo'lib, ularda hammasi bo'lib 83551 bitta hujjat mavjud. 17. asr oxiri 19. asr boshlaridagi Xiva xonligida davlat boshqaruvi, xonning yorliqlari, xalqaro diplomatik aloqalar, xodimlarni mansabga tayinlash, oddiy fuqarolarning xonga to'g'ridan-to'g'ri murojaati, yer hosilining hisob-kitobi, soliqlar va zakot haqidagi ma'lumotlarni o'zida qamrab olgan. Mazkur yig'ma jildlarda savdogarlarning shaxsiy kundaliklari, xonning payg'ambar avlodidan bo'lgan fuqarolarga va ilm ahliga taqdim etgan soliqlardan imtiyoz beruvchi yorliqlari, nikohlanishning uchun qozining ruxsatnomasi bor. Hozir zakasimizni oldik aka, Minoxidil reklama qilgan ekansizlar, YouTube'dan ko'rib oldik, bizda ham shunga ozgina problemamiz bor edi. Shunga qarshi oldik aka, endi xudo xolisa natijasini ko'ramiz. To'rt kunda yetib keldi Moskvadan Orenburg shahriga aka. Yaxshi ekan, Minoxidil sutdim, ikki oyga ta'sir qildi menga. Umuman yo'q edi soqolim. Hozir soqolingiz umuman yo'qda o'sha. Hozir bir oyda, mana ikki oyda qanchada bo'ldi hozir? Bir yarim oylar yaxshi bo'ldi mana shu. Bir yarim oyda shu holatga keldi. Iloji bo'lsa bundan yaqinroqdan ko'rsatsang.